Assalomu alaykum, Ortiqjon Jo'rayev kanalining a'zolari. Videolarimizni bitta ham qoldirmay ko'radigan muxlislari, sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, videoni balandida telefon raqamlarimiz bor, Telegram ishlab o'tiribdi. Texnika agregatlaringizni Telegramga tashlaysiz, biz bu yog'ini bomba qilib chiqaramiz. Sizdan arzimagan like kanalimizga yangi bo'lgan obunachilar, podpiska bo'lib qo'ng'iroqchani bosib, o'zingizga kerakli texnikalarni obyezatelni kommentariyaga yozib qo'ying. Biz ko'p gapirib o'tirmay, eng zo'r texnikalarimizni bugungi sonidagisini boshlab beramiz. Qani ketdik, yangisini sevadigan akalarimiz uchun bugungi sonimizda ekskavator so'ragan akalarimiz uchun yangi ekskavatorcha bo'ladi. Buxoro viloyatidan mana shu yerda ko'rib o'tirgan markasi Rodex 77W degan ekskavator bo'ladi. 2019-yilni oxirida olganmiz deyaptilar. Holati ideal, polni kapitalni texot qilib chiqqanmiz. Umuman biron joyda kamchiligi yo'q. Ikkita kovushi bor, ishga tayyor, faqat olib ishlatish kerak, soqqani topish kerak, tamom deyaptilar. Bu ekskavatorchamizni narxi hozirda 24 ming dollar, yana videolari bor, ko'ring, yoqsa baholang. Akamiz narxlarini konkretni qilib kelishtirib beradi, yoqsa tortinmay telefon qilasiz. Qolgan ma'lumotni Buxorodan olib. Ana endi Xorazmda Xiva bor deb, Xorazmlik bratlarimiz uchun mini traktorda uragani agoni bo'ladi, polni bayvoyi. Qani ketdik sizlar uchun Xorazm, layklarni bang'latasizlar. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan mini traktorda uragani. Yarim kalitda zavodit bo'ladi, stator akkumulyatorlari bor, hammasi shoximet. T28 kabina qo'yib, polni hamma joyi o'ralgan, akkuratni chotki motki, umuman biron joyda xarajat yo'q, ishlashiga garantiya. Prosto o'zim Rossiyada minadigan odam yo'qligi uchun sotamiz dedilar. Bu traktorimizga yana zo'r sostenadagi mana shu yerda ko'rib o'tirgan tilichkasi, bu tilichkalari bilan birga narxini kamplik 28 million deyaptilar. Bu aytiladigan narxi real olaman deganiga kami bo kelishtirib beradilar. Akamizni rossiyski nomerlari pastda, Telegram, WhatsApp bor, bemalol bog'lanib o'zlari bilan narxlarini kelishsangiz bo'ladi, tortinmay telefon qilasiz. Qolgan ma'lumotlar telefonda bo'ladi. Aparatimiz sotiladi. Ko'p aparatimiz qoladi. 100% ideal holatda. Zavoddan qanday chiqqanmiz, shunday holatda turibdi. Kuch ko'rmagan. Biron joyiga sibarga tegmagan. Balonlar 100% yangi. Yana ham agar kimgadir qiziqarli bo'lsa, qiziqqan joylari bo'lsa, to'raladi telefon orqali, xohlagan joyini xohlaganday rasmli video qilib tashlab beriladi. Hozir qisqacha bir abzor qilib nima qilib beramiz. Ikkita balon ham 100% yangi. Dishlarga darajasi sibarga tegmagan. Suvaz yangi holatda. Biron joyiga bir sibarga tegmagan. Pachimliklar hammasi cho'tki holatda turibdi. Biron joyi pachimligi to'kilib, bo'lgan joyi yo'q. Hamma narsasi o'ziniki rodnoy. Direktorlar hamma joyi 100% garantiya beriladi. Mana eshitib o'tiribsiz, Surxondaryo viloyati Sherobod sizlar uchun bo'ladi. KUF 1.8 ni ideali yangidaydan so'ragan akalarimiz uchun Surxon sizlardan layklarni gumulatamiz. Sizlar uchun mana shu yerda ko'rib o'tirgan daji biron joyga svarka tegmagani, hamma joy yangi, balonlarigacha yangi deyaptilar. Arzon narxda beray ekanlar. Telefon qilsangiz to'liq ma'lumotlar telefonda. Hozirda narxi 35 million bo'y aytiladigan narxi juda ham arzon narxda bo'libdi. Yana kamaytirib beradilar. Kelishtirib olsangiz bo'ladi, telefon qiling. Ana endi Surxonlik obunachilarimiz bormi? Sizlar uchun T28 ekskavatorini ideal holatdagi, super holatdagisi bo'ladi. Surxondaryo viloyati Oltinsoy sizlar uchun bo'ladi. Layklarni gumulatib qo'yasizlar. Sizlar uchun mana shu yerda ko'rib o'tirgan T28 ekskavatorini zo'r holatdagisi garantiyaligi. Hamma joyi ishlab o'tiribdi, biron joyda kamchiligi bo'lmaydi deyaptilar. Olib faqat ishlatish kerak, tamom, yarim kalitda zavodit bo'ladi. Dokumentlari ham hammasi joyida. Ekskavator oldi, buldozer, biron joyda biron ayb yo'q. Kelib, minib, haydab ko'rib narx
narxini kelishsangiz ham bo'laveradi. Bu traktorimizni ham narxi juda ham arzon, narxda bo'libdi 25 million, yana kami bu. Kelishamiz deyaptilar, pul zalurligidan sotiladigan texnika telefon qiling, traktor yo'qsa narxlarini kelishtirib beradilar. Ana endi klass press apparatini agoni pulni vagon topadiganidan bo'ladi. Kakras sezoni boshlandi. Namangan pop sizlar uchun layklarni banglatinglar. Qani ketdik sizlar uchun press apparatini vapshe udari vapshe dahshati bo'ladi. Umuman biron joyda svarka tegmagan, kalta kiymagan butun press apparat ideal holatda ishlashi ham garantiya. Любой ot mahsulotlarni o'tkaradi, даже g'o'zani tashlasangiz ham press qilib chiqaradigan garantiyali apparat deyaptilar. Hamma joy ishlaydi, hamma joyga garantiyasi bor. Narxi 8000 dollar, telefon qiling. Kami bo'lib kelishtirib beradilar. Qolgan ma'lumot Namangan viloyati popda bo'ladi. Ana endi xorazmlik obunachilarimiz uchun tesorigda zo'ribor agregati bilan birga qirg'iz press apparati bilan 100% ishlab turgan yangiday tesorig, yangiday press apparatimiz bo'ladi ideal holatdagisi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan traktor sostenasi zo'r, dokumentlari joyida, motor korobkada umuman xarajat yo'q, vomlari ishlaydi, balonlari yangi, rullari gidravlika, korocha hamma joyi udar. Traktorimizga 100% garantiya beramiz deganlar, yana bu traktorimizga qo'shib beriladigan qirg'iz press apparati bor ekan, bu ham ishlashga tayyor. Hozir ham ishlatib o'tiribmiz, sezonga taq et faqat soqqa topasiz tamom deyaptilar. Narxi apparati bilan 60 million va aytiladigan narxi real olaman deykon. Telefon qilsin, kami bo'lib kelishamiz deganlar. Yesi uchun adillarni ham kelishtirib sotamiz deganlar tortinmay. Telefon qilasiz, xohlagan adillik, xohlagan kamplik kelishtirib olsangiz bo'ladi. Ana endi yana bitta tesorigimiz bo'ladi. Bu tesorigimiz oldi video shu traktorcha polni hamma joyi yangiday deganlar. Andijon viloyati Paxtaobod layklarni gumullatasizlar sizlar uchun tesorigda agoni agregatlari bilan birga kamplik bo'ladi. Traktorimizni sostenasi ideal, oldi vidushchi ishlaydi, rulla gidravlika, vomla ishlaydi, motor korobka, korochi umuman biron joyga xarajat yo'q, hamma joyi chiki-piki, chotki korochi traktor deyaptilar. Ana endi qo'shib beradigan narsalariga yetib keldik. Zo'r sostenadagi tilichkasi bor, ollagidagi lopatkalari bor, tur korpus, plugi, chizili, grederlari, hamma narsasi bor, hammasini qo'shib beramiz, xohlasa buni ham adilni yo'q bo'lmasa kamplik ham sotamiz deyaptilar. Mana shu yerda aytib o'tirgan hamma agregatlar adilni xohlasa kamplik ham sotamiz deganlar, telefon qilasiz, yana videolari bor, ko'rasiz, baholaysiz, narxini ham telefonda aytib eshitasiz. O'zingizga yoqqan agregatni xohlang kamplik, xohlang traktori bilan olib kelsangiz bo'ladi, tortinmay telefon qiling, qolgan ma'lumotlarni yo'ldiring. Bratlarimiz uchun arzon to'rkali so'lik Belarus traktorimiz bor, zapchaslari agregatlari bilan birga. Qani eng zo'r, eng arzon Belarus so'ragan akalar, qani ketdik sizlar uchun bo'ladi. Motor korobkasida umuman xarajat yo'q, korobkasini polni ko'rib chiqqanmiz, даже vomlari MTC 82.1 da yangi vepskani vomlari qo'yilgan. Hozirda umuman xarajat yo'q, faqat olib minish kerak. Tamom, oldi peridok, radnoy MTZ-nikini ham bosganmiz, prosta vaziyat bo'lmadi, chiroyli qilib rasmga olgani. Kapot, papot, hamma narsasi bor, umuman biron joyda xarajat qilmaysiz. Korochi qo'shib beradigan narsalariga yetib keldik. Ideal holatdagi plugi, chizili, ucha yo'q qilgani, burus, gidravlikalari, hamma narsasi bor, qo'shib beramiz deyaptilar. Kampligiga 65 million, telefon qiling, real olaman deganiga kami bo'lib kelishtirib beradilar. Volga pikapni eng arzonidan qidirib yurgan akalarimiz uchun 2411 Volga pikapi sotiladi. 1990-yil ishlab chiqarilgan, dokumentlari joyida.
Prosta minadigan odam yo'q, balonlarni ko'tarib kelganmiz deyaptilar. Balonlari bor, hammasini qo'yib beramiz. Yarim kalitda zavodit bo'ladigan texnika. Motorchasi ideal, yoqilg'isi metanda 100 talik. Metan ustanovka qilingan, korobkasi ham 5 talik korobka. Oladi minadi umuman biron joyga xarajat qilmaydi, prosta pul zarurligidan sotamiz dedilar. Narxi 1000 dollar ekan, bu aytiladigan narxi realni olaman degan. Pastdagi nomerlarga telefon qilib bog'lanishi mumkin. Yesicho Telegram, WhatsApp ham bor. Bog'lanasiz, tortinmay telefon qiling. Qolgan ma'lumotlar Sirdaryo viloyati xovosda bo'ladi. Sirdaryo like'lan obizatinni banglatib qo'ying. Ana endi anjallik bratlarimiz uchun yangi texnikamiz bor. Mini traktorda Uragan Andijon viloyati Jalaquduq qani ketiksizlar uchun mana shu yerda ko'rib o'tirgan Dongfengda yangisi juda ham kam ishlagani hamma joyi radnoy bo'ladi. O'zi traktorchamizni yili 2022-yil, lekin 23 martida olganmiz deyaptilar. Hamma joyi radnoy, juda ham kam ishlagan, umuman biron joyga qo'l tegirilmagan. Ko'rsangiz maza qilasiz, xuddi salondan kelganday garajimizga turibdi. Umuman biron joyda xarajati yo'q, faqat olib minish kerak, pul zarurligidan juda ham arzon narxda beramiz dedilar. Hozirda narxi 100 million ekan, aytiladigan narxi realni olaman deganiga yana kami bo'l kelishtirib beradilar, tortinmay telefon qiling. Traktor sotiladi. Yangi nasos qo'yganmiz. Rullari gidrolika maniki, silindrli rullari. Baloni yangi, oldingi balonlari. Mana inshosi yangi. Yangi nasos Rossiyadan olib qo'yganmiz men. Unisini olib chiqargan. Bu salarka bagi bu. 7-chi skurisi bor mana shu traktor sotiladi. Balonlar 15 yarimlik tishlari aylanar mana. Ko'ringizda 7-chi skurisi bor. Mana mana shu traktor sotildi. Oldiga 2 yangi balon qo'yibdik. Pul zarur uchun sotamiz deyapmiz. Maniki dinami yangi, stator yangi, joyidan yuradi. Mana. Ana shu traktor sotildi. Mana chizilini qo'shib beramiz. Chizili ham 60 ga, ham 70 ga tushadi maniki. Chizili. Mana traktor dokumentda muammo yo'q. Dokumentini mana hozir ko'rsataman sizga. Maniki dokumenti ham. Mana dokumenti. Keyin ayni traktorni o'zini dokumenti nomeriga qarangizlar. Men Samarqand viloyati Pastdarg'om tumani Oshiqota mahallasidan maniki. Mana. 1990 yilda rangi ko'k mana. Motor biz nomer, xohlagan motorni qo'ysalaringiz bo'ladi mana. Traktor, ancha traktor sotilinadi. Pul zarur ekan. Yana olaman degan odamlar telefon qilsin. Mana eshitib o'tiribsiz, Samarqand viloyat Pastdarg'onlik akalar, bu sizlar uchun bo'ladi eng arzon narxdagi T28 traktori chizili bilan birga. Hamma joyi aytib o'tganlarida ishlab o'tiribdi, garantiya hamma joyini yangi qilib qo'yamiz, prosta pul zarurligidan arzon narxda beramiz deyaptilar. Hozirda komplekt chizili bilan 17 million real olaman deganiga kami bor, kelishtirib beradilar, tortinmay telefon qiling. Qolgan ma'lumot Samarqand. Ana endi bu yo'g'i o'zi arzon texnikachalarimiz qoldi. Bu texnikamiz ham Samarqand viloyati Bulung'urdan bo'ladi. Samarqandlik obunachilarimiz bugun chempion sizlar uchun MTZ82.1 da oldi vidushchiligi bo'ladi. Pollanma joyi uragani vidushchilari ishlaydigani. 1989-yil ishlab chiqarilgan, dokumentlari joyida. Oldi vidushchi ishlaydi, balonlari yangi, motor korobka umuman xarajati yo'q, daje vomlarigacha ishlaydi deb qoldirganlar. Faqat olib minish kerak, umuman biron joyida xarajati yo'q. Telefon qilsangiz, to'liq ma'lumot telefonda bo'ladi. Sizni qiziqtirgan любой ma'lumotni Samarqanddan olasiz, tortinmay telefon qiling. Narxi 120 million, videolari ham bor, ko'ring. Yoqsa telefon qiling. Bu aytiladigan narxlari real olaman deganiga kami bo'l kelishtirib beradi. Ana endi Qoraqalpoqlik obunachilar bormi? Qoraqalpoqlik obunachilarimiz uchun eng arzon narxdagi zil 130 da eng zo'ri, eng udari, eng bombasi bo'ladi. Qani like'lar sizlardan Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo sizlar uchun bo'ladi eng arzon narxdagi zil samosvalini bombasi. 1988-yil ishlab chiqarilgan, motor korobkasi zo'r. Motorchasi MTZ motorda umuman rasxot yo'q. Juda ham kam solyarka rasxot qiladi. Ramalari butun, umuman biron joyga varka tegmagan, faqat olib minish kerak, tamom. Akamizni o'zlari Rossiyadan minadigan odam yo'qligi uchun sotonman dedilar, real olaman degan telefon qilsin. Kelishamiz deganlar, akamizni rossiyskiy nomerlarini qoldiramiz, Telegram, WhatsApp ishlab o'tiribdi. Ana endi bu mashinchamizni narxiga yetib keldik. 70 million bo'lsa beramiz, yana kam bo'lsa kelishamiz deganlar, telefon qilasiz, qolgan ma'lumotlar Amudaryoda bo'ladi.
Ana endi gaplashamiz anjanchasiga deb Andijon viloyati Sultonoboddan 3 kali so'lik T28 Bartavoydi ideal holatdagisi polni agregatlari bilan birga bo'ladi. Motor korobkachasi hamma joyi o'ziniki, rodnoy umuman biron joyda kamchiligi yo'q, biron joyiga biron xil rasxodi ham yo'q, faqat olib ishlatish kerak, tamom hamma joyi ishlaydi, hamma joyiga garantiyasi bor deganlar. Yana qo'shib beradigan ideal holatdagi kultivatsiyasi bu, kultivatsiyani ham hamma joyi ishlaydi, umuman biron joyiga xarajati yo'q, faqat olib ishlatasiz, tamom. Kamplik narxi 300 million deyaptilar, bu aytiladigan narxi, telefon qiling real olaman deganiga kami bu. Ana endi yana bitta texnikamiz Andijon viloyati Sultonoboddan bo'ladi. Andijonlik obunachilarimiz bugun chempion slav uchun eng arzon narxdagi 4 kali so'lik Belarus mayda kabinka agregatlari bilan birga bo'ladi. Traktorchamizda hamma joyi rodnoy, rullari gidravlika. Umuman biron joyda xarajat yo'q, hamma joyi ishlaydi. Daje salonning ichidagi pribor, hamma apparaturalari ishlaydi. Yarim kalitda zavodit bo'ladigan texnikani endi qo'shib beradigan agregatlariga yetib keldik. Zo'r sostenadagi plugi omochi bor ekan, yana chizili bor, ideal holatdagi tilichka, tilichkani daje setkalarigacha bor, hammasini qo'shib beramiz deyaptilar. Mas komplek 80 million juda ham arzon narxda, telefon qilsangiz yana kami bo'lib kelsangiz bo'ladi, telefon qiling. Qani ketdik Andijonlik bratlar, sizlar dvoynoy chempion. Qani ketdik yana bitta eng arzon narxdagi New Holden TD 50ga olmishi bo'ladi. Andijon viloyati Sultonobod abizatini layklar sizlardan. Traktorda puliga beradigan eng arzon narxdagi New Holden. Zadnomos korobka o'chilmagan, motorchalari qilingan, 2009-yilda ishlab chiqarilgan New Holden. Dokumentlari joyida, oldi orqa tortadi, vomlari ishlaydi, rullari gidravlika, hamma joyi korotchi udar, eng arzon narxda bo'ladi. Narxi 7000 dollar juda ham arzon, telefon qiling. Yana kami bo'lib kelishtirib beralar. Yesichu Damas mashina bo'lsa barter ham qilamiz deganlar, telefon qilasiz. O'zingizni qiziqtirgan любой ma'lumotni telefonda olasiz. Qani Navoiylik obunachilarimiz ham bormi? Layklarni banglatib qo'yinglar. Qani ketdik silav uchun bo'ladi. Navoiy qizil teppa silav uchun mana shu yerda ko'rib o'tirgan setma press apparati, man degan klass 55 larni tayiga qoldiradigan, bu ishlagancha u klassla ishlasa titilib ketgan bo'ladi deyaptilar. Hamma joy garantiya, hamma joy ishlab turibdi. Hozirda biron joyda biron aybi yo'q, kelsa ishlatib ham kerak bo'lsa ko'rsatamiz, garantiyalik apparat deyaptilar. Faqat olib ishlatasiz, biron joyga umuman xarajat yo'q. Narxi 60 million baytiradigan narxi real olaman degan, telefon qilsin, qolgan ma'lumot telefonda. Konechna kelishtirib beralar, telefon qilib narxini kelsangiz. Ana endi yana bitta tetezini zo'ri eng arzoni bo'ladi. Navoiy viloyati Navbahor silav uchun 4 kali so'lik tetezini bombasi. Qani ketdik. Dokumentlari joyida, holati yaxshi, motor korobkada umuman ishi yo'q. Akkumulyator statorlar yangi, apparatlar qilingan, vomlar ishlaydi, elektronika ishi ham 100% qilingan. Arqa balonlari 15 yarimlik, pasti yangi, oldi balonlari 70%. Traktorcha polni shumka qilingan, traktor umuman biron joyga xarajati yo'q, udar sostenada olib faqat minish kerak. Yana bu traktorimizga ideal holatdagi tilichkasi bor, tilichkasi bilan birga kamplik narxini 55 million ekan, tilichkani daje setkalarigacha bor deb aytib o'tib ketganlar. Traktor tilichkasi bilan juda ham arzon narxda, telefon qiling, kami bo'lib kelishtirib olsangiz bo'ladi. Endi qancha kerak mehrda ayting deb, bor mehrda mana shu yerdagi 3 kali so'lik MTZ'ga berganlar bratimiz. Samarqand viloyati Oqdaryo sizlar uchun bo'ladi. Mana shu yerda ko'rib o'tirgan yangiday holatdagi polni garantiyalik 3 kali so'lik MTZ 80 ni bombasi bo'ladi. 100% 1 yil ham garantiya beraveramiz. Hamma joyini bir boshdan o'zim uchun yangi qilib chiqqanman, pul zarurligidan sotaman dedilar. 1990-yil ishlab chiqarilgan, hujjatlari joyida, nomer sariq nomerda, rulla gidravlika, motor korobka umuman xarajat yo'q, ichlarigacha tuning qilingan, koja qilingan, elektronika ishlarigacha polni ko'rib chiqilgan, ichida ham daje magnitol kolonka amar arsasi bor. Xorazm lazgini qo'yib, kayf uyimni aytib ketaverasiz, tamom. Yana 3 balonchasi yangi, belishi balonlardan qo'yilgan, umuman biron joyga xarajatsiz texnika. Narxi 90 million hozirda, bu aytiladigan narxi, telefon qilsangiz yana kelsangiz bo'ladi, ma'lumotlarni ham o'zlaridan olasiz, tortinmay telefon qilasiz. Navoiylik obunachilarimiz chempion. Qani ketdik sizlar uchun yana bitta
Pul topar moshunchamiz bor Navoiy viloyati Qiziltepadan Navoiy layklarni bangalatamiz sizlar uchun mana shu yerda ko'rib o'tirgan Gaz 31 Volga pikap zaychigi bo'ladi. Sostenasi ideal, hamma joyi ishlaydi. Biron joyda biron kamchiligi yo'q, metallari 100-talik temir balonda, dokumentlari joyida. Korobkalari Rossiyadan keltirib bosilgan, motorchasi zo'r, простой motor, ekonomichni deyaptilar. Yesti cho kelishi bilsak, yangi monitor, video registratorlar hali qo'yilmagan bor, Rossiyadan keltirilgan, buni ham qo'shib beramiz deyaptilar. Hozirda narxi buni kampligiga 305 million rialni olaman deyikoniga kami bo'lib kelishtirib beranlar. Telefon qiling qolgan ma'lumot Navoiy viloyati Qiziltepada. Ana endi internet magazin 3-7 ga super universal HD Vision achiklari kelgan. Komplektida 2 ta achkisi bor. Bittasi qara, bittasi mana shu kechga taqsa bo'ladigan, mana shu yerda ko'rib o'tirgan 2 ta achki. Ikkovi ham bitta komplektida bo'ladi. Yo'lda texnikaga ko'p yuradigan akalarimiz uchun mana shu yerdagi universal 2 ta achkimiz. Bittasini havoning issiq paytlari quyoshda taqasiz, ko'zingizni juda ham ehtiyot qiladi. Ikkinchi achkimiz ham aytib o'tganimizdek, kechki achki, bu ham ko'zni juda ham ehtiyot qiladi. Yo'lda bir xil payt kechda yuradigan paytingiz har xil svet fonarlardan umuman yo'lni ko'rmay qolasiz. O'sha payt bu achkini shunday taqsangiz, xuddi kunduzga ketayotganday bo'lib, avarenno holat tushmaysiz. Hozirda bularni kompleyga 150 ming so'm dastavkasi ichida bo'libdi. O'zbekistonning Venekta viloyatiga yetkazib beramiz. Yestichi 150 minglik mashinkamiz bor. Shu achkidan o'g'a akalarimiz uchun o'sha 150 minglik mashinkamizni atiga 50 ming so'mga sovg'a qilamiz. Bu degani 200 mingning ichiga 2 ta achki bitta mashinka olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Shunga o'xshagan achkilardan sotib olmoqchi bo'lsangiz, telefon nomerlar pastda, internet magazin 3-7 dan dastavkalarimiz bor. O'zbekistonning Venekta viloyatiga aytib o'tganimizdek, dastavka qilib beramiz. Tortmay telefon qiling. Qolgan ma'lumotlar telefonda.